O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 21-avgust 2019-yildagi 704 sonli qarori, ya'ni moliya xo'jalik faoliyatini amalga oshirmayotgan tadbirkorlik subyektlarini ixtiyoriy tugatish. Bunda tugatish to'g'risida qaror chiqqandan keyin keyingi ish kunidan kechikmasdan Davlat xizmatlari markaziga topshiriladi. Tizimga avtomatlashtirilgan tizimga FOBIR darcha tizimiga kiritilgandan so'ng avtomatik ravishda soliq ve tegishli organlarga e'lon yuboriladi. Bunda soliq organlari 3 ish kuni muddatida tekshiruv tayinlashlari, xulosalari, qarz yo'qligi haqidagi xulosalarni 1 oy ish mobaynida 30 kun ichida tizimga yuklashlari shart. Agarda soliq organlari tegishli muddatlarda xulosalarni yuklamasa, 6 oy mobaynida avtomatik ravishda qayta tiklanishi mumkin. Tadbirkorlik subyektlari soliq xulosalari yuklanib bazaga tushganidan keyin arxiv ma'lumotlarini tugatuvchiga topshiriladi. Arxiv ma'lumotlari yuklangandan so'ng ariza yakunlanib, ixtiyoriy tugatiladi.